خلاص. ما هو ما هو لا ما ما هو لا بلان ما هو لا تهزه Xonadonda tekshiruv boshlandi. Oddiygina o'zbekona hovli. Faqat uning boshqalaridan farqi qayerdadir jinoyatni yalang'ochlab beradigan daliliy ashyolarning yashirinib yotganida edi xolos. Mana bu yotoqxona. Pashshaxona tutilgan. Yig'ishtirilmagan kiyimu kechagu ko'rpa to'shaklari bir-birini minib yotgan yotoqxonaning o'zigina bu xonadon egalarining tartibi intizom bobida ibrat bo'la olmasliklaridan dalolat aslida. Zero har bir o'zbek xonadonida tong sahardan avvalo o'rnini yig'ishtirib qo'yish odat buzilmas qoida. Baraka shunda, pokizalik shunda. Ma'lum bo'lishicha, jinoyatning xom ashyolari yotoqxonada, pashshaxona bag'rida ekan. A shunaqa endi hozir nima qilasiz? Endi menga qaranglar hozir. Mana bularni o'zingiz aslicha kirib olib chiqib berasiz. O'zim olib chiqib bera olaman. Oila kattasi Ergash Xo'ja aka Milliy xavfsizlik xizmati xodimlarini yotoqxonaga boshladi. Ko'rpa qatlari ochilgani sayin jinoyat ham yalang'ochlashib boraverdi. Pashshaxonaning seyf emasligi, qonunbuzarlikning esa umri abadiy emasligi yana bir karra isbotini topdi. Kim uyi bu? Mening uyim. Uyingiz qaysi xonasi? Yotoqxonamda. Buni ichida nima bor? Qog'ozlar. Qolsa ko'ring. Qanday qog'ozlar bor? Mana olinglar qog'ozlar. Olishni mana ko'rib turinglar. Qanday qog'ozlar bor? Mana shuna qog'ozlar. Nima bular? Qolsa marhamat, ko'rsatinglar mumkin. Mana bu qanaqa razilik? Qozam, qalbakim. Qozi, ko'rsak. Qanday? Attestatsiya bor noqon. Tak, bu diplom qanday? Ashyoviy dalillar soni ko'payib borgani sayin, Muxtoroflar oilasi a'zolarining soxta diplom bilangina cheklanib qolmaganlari, biznes faoliyatlarini kengaytirib borish borasida anchayin muvaffaqiyatlarga erishib, nafaqat oliy o'quv yurtlari, balki umumta'lim maktablarining attestatlari, mehnat daftarchalari tayyorlash bilan ham shug'ullanib kelganlari ma'lum bo'ldi. Topilgan hujjatlar ayrim buyurtmachilarning ham ismi shariflarini oshkor qilib qo'ydi. Nereden bir neçe mi ne? Bunlara basat anında. Mehmet defter çeler. Ha satıyor. Peçet kat da mı gelmez kolada? Mahmud, Mahmud ve Umide Mamuncanu ve 85. yıl. Mehmet defter çes. Bunlar şu zakat söyle. Diyen zakat. Handan ve Dino Rahun. İndi onu iyi olun indi. Asistat. Malik ve Masum Rahun. Ya bunlar. Benim zakazım mı? Zakaz var, bu ne? Attestat 2008 var, ne oğlum? Bunlar şahodat nomalar. Tabii ki, qalbaki ular ham. Ularning soni shunchalar ko'p ediki, ishtobora jiddiy tus olayotganidan xavotirga tushgan uy bekasi Milliy xavfsizlik xizmati xodimlari bilan muloqot o'tkazish tashabbusini o'z qo'liga olishga qaror qildi. Yotoqxona qalbaki diplom biznesi asoschisi va yetakchisining ovozi bilan to'la boshladi. Mana bu yerda ham bir necha shohobnom, shohodat nomalar. Yuzapa sizning uyingizmi bu? Qaysi? Sizning uyingizmi bu? Ha, uyim. Familiyangiz nima hojam? Muxtorova. Bular qalbakimi? Qalbaki. Familiyangiz, ismingiz? Muxtorova Yulduz. Nechinchi yil tug'ilgansiz? 56-yil. Qayerda yashaysiz? Adres? Qo'qon shahar. Qo'qon shahar. Ey, qaysi ko'cha? Qo'qon Oripov. Nechinchi? 6. Mana shu shohodat nomani. Nech pul evaziga qanday tayyorlab berasiz? 30 ming. 25 ming. Bu shohodat nomani anaqasini qayerdan olasiz bu blankasi? Blankasinimi? Bilan mana ularni men bozordan sotib olganman shular hammasini. Bu ichidagini, yopishtiradigan qog'ozini. Ichidagini. Bu bozorda sotilmaydi xolajon. Muxtorovlar yotoqxonasida ochilgan soxta hujjatlar tayyorlash markazi mijozlarga to'la servis xizmati ko'rsatishga alohida e'tibor berib kelgan. Qalin muqovadagi diplom, shahodatnomalar ishlab chiqarish bilangina cheklanib qolmay, ularga ilova tarzda beriladigan rasmiy hujjatlargacha taqdim qilib kelganlar. Bozorda siz qatta nima bilan savdo qilasiz? Parfumeriya sotaman. Parfumeriya sotasiz. A parfumeriyaga mana aloqasi yo'q-ku? Endi shunaqa ishonqaganman-da, endi qachon qilgansiz?
Kaçandan beri şugullanmasın? Şunaqan endi şugullanyapman şunaqan. Kaçandan beri? Şuning uchun nima bo'lyap panda bunaqangi hali ehtiyotimni qilmaganman de endi. Yo, kaçandan beri şugullanasiz shu ish bilan? Shu yaqinda endi qilyap turdim. Shu qizlar iltimos qilib keldi, qilyap turdim. Bular uchun bitta ikkita kelasiz, shuncha miqdordagi bu narsalar. Endi shuni sotaman deb qilganman da endi. Xo'p, sotaman deb kimdan olgansiz? Kim tayyorlab berdi sizga bularni? Bularni menga o'sha bozordan olganman. Ta'lim muassasasining maqomi qayerda joylashgani hech qanday ahamiyat kasb etmagan. Topilgan ashyoviy dalillar orasida obro'li, nufuzli bilim maskanlarining nomlari ham tez-tez uchrab turdi. Mana malakaviy bitirish loyihasini mavzui va reyting bog'i. Andijon davlat pedagogika instituti kechasini. Ana buyin yo'qat. Bunday paytda asablar yaqinlar uchun tortilib, qonun himoyachilariga nisbatan yumshab turadi. Bu azaliy xususiyat. Boring yo'qat, nima qilasan? Qasoy. Ay endi men jonlarni o'chirsin o'z odam to'plamayin. Endi nima qilsalar, nima qilmaylar? Ammo. Siz kechirib qo'ydan ana, nima qilyapti? Mana shuni. Ha, sen so'ragan yo'q, ha, birov. Ha? Har qanday jinoyatning, jinoiy biznesning o'z tarixi bor. O'tmishi tamal toshi qo'yilgan kun bor. Shu xususdagi muloqotlar vaziyatga hamisha oydinlik kiritishga yordam beradi. Muxtoriflar biznesi ham o'z tarixiga ega. Bu diplomga nimalari bo'lsa kerak? Ilovalari. Ilovalari. Kompyuterda qilinadi, ularni kompyuterda chiqadi. Na kompyuterda chiqadi. Pechatni kim tayyorlab bergan? Pechatni ham shu Ruslan tayyorlab bergan. Siz Ruslan deyapsiz, bu Ruslanni Rossiyaga ketganligi uchun aytmayapsiz Ruslanni? Yo'q. Nima yana deyman aka, u endi shunaqa ishni qilgan, tayyorlab bergan, keyin ketgan. Qachon ketdi Rossiyaga? Bahorda ketgan. Uyi qayerdami? Uni uyini bilmayman. Qayerdan topib olgansiz Ruslanni? Endi Ruslan o'sha tanishib qolgan. Bozorga olib kelib berganda, o'zini adresini yerga aytmasa. Otasi ham bor edi. Rasmiy hujjatlar ishlab chiqarish uchun ham xomashyo kerak. Soxta bo'lsa-da u aslidan qanchalar farq qilsa, ish sifati ham shuncha yuqori bo'ladi. Biznesmen muxtoriflar bu masalaga ham jiddiy, juda ham jiddiy yondashganlar. Bozordan olingan. Joyini bilasizmi? Endi bozorda sotar ekan-ku. O'sha yerda ko'rsatib qo'ya olasizmi? Mana nima deyim, sotyapti go'ribda. Hali Klassik magazin diyonida. Klassik magazin diyonida kim sotyapti? O'sha yerda endi magazinda turibdi, qo'yib qo'yishdi. Ochiqdan ochiq turibdi-ku. Jinoyat ustida qo'lga tushganlar vaziyatdan chiqib ketish, hech yo'qsa uni biroz yumshatish, huquq idoralari xodimlari hushyorligini susaytirish uchun bir qirg'oqdan ikkinchisiga yugurishni boshlaydilar. Soxta tahdidlar ishga solinadi. Ta'sir qilmagach, iltimosu o'tinchlardan ko'mak so'raladi, gohida oriyat ham qilib qo'yiladi. Endi nima kerak? Bor shuni yigitlari, hammamiz musulmonmiz. Qonun bo'yicha, bo'ldi mana, ko'ryapsizlar hammasini talab qilyapmiz mana. Bizlar talab qilingan narsa. Endi nima qilish kerak endi? Ukalar otib yuborasizlarmi endi? Yo'q. Ergashar aka, biz qonuniy talab qilyapmiz. Qonun narsa talab qilayotganimiz yo'q sizlar. To'g'rimi? Shu kuni muxtoriflar yotoqxonasidagi pashshaxonadan 220 dona kasb-hunar kolleji diplomlari ichki qismi, 124 dona Qo'qon davlat pedagogika instituti ma'lumotnomalari ichki qismi, 275 dona diplom ilovalari, 39 dona o'rta maktabning 11-chi sinfini tamomlaganlik to'g'risidagi attestat ichki qismi, 5 dona muhr, 8 dona muhr namunalari va boshqa hujjatlar topildi. Yulduzxon Muxtorovaning o'zi esa Qo'qon shahar temir yo'l kollejining 2-chi bosqich talabalaridan soxta hujjatlar tayyorlab berish uchun 200 ming so'm va 150 AQSh dollari olib, evaziga Qo'qon shahar pedagogika bilim yurtini tamomlaganligi to'g'risidagi 3 dona qalbaki diplomni berayotgan vaqtida qo'lga olindi. Asli kasb o'qituvchi bo'lgan bu ayolning axloqiy, ma'naviy dunyosi, uning ustozlik salohiyati, shaxsiy va kasbiy qadriyatlari xususida naql aytish befoyda.
soxta diplom, shahodatnomalarga, mehnat daftarchalariga buyurtma berganlarning bunday hujjatlar bir umrga berilishi, demakki ularning so'nggi nafaslari demaymiz u, hech yo'qsa nafaqaga chiqqunlariga qadar yuraklarining bir chetida sirlari oshkor bo'lib qolishdan xavotirda yashashlari haqida ham gapirmoqchi emasmiz. Omadlari chopib qolsa-yu, ularni diplomli mutaxassis sifatida yuqori lavozimlarga tavsiya qilsalar, o'zlariga nisbatan e'tibor, talab kuchayib borishi, demakki qalbaki diplom bilan shuncha yil ishlab kelganlarni pinhon tutish yanada murakkablashib borishi to'g'risida ham falsafa so'qish niyatidan yiroqmiz. Qalloblar o'zlari tayyorlagan soxta hujjatni diplom xaridorlariga sotar ekanlar, oson yo'lni tanlagan talabalarni oliy o'quv yurtida o'qishni tamomlaganliklarini tasdiqlovchi hujjatlar bir yilgachagina saqlanib turadi xolos deya ishontiradilar. Vaholanki ushbu hujjatlar hech qachon tashlab ham, yoqib ham yuborilmaydi. Sizning o'tmishingiz, olgan ta'limingiz, shu bilan birga diplomingiz haqida qiziqqanlar uchun bunga aniqlik kiritish bir necha soatlik ish aslida. Balki buyurtmachilar 4-5 yil o'qib diplom olib o'tirishdan ko'ra vaqtdan yutishni istagandirlar. Shunday deb ham hisoblaylik. Ammo 4-5 yilni partada o'tkazishni istamay qalbaki hujjat tayyorlatib olganlar, u bilan ishga kirganlarning boringki 10-15 yil o'tib katta bir korxona, tashkilotga rahbar bo'lib qolishlari ham hech gap emas. Unda diplomning soxtaligi muqarrar oshkor bo'ladi. Yuz shuvud, xodimlar u shogirdlar hayron, o'zlari mahalla ko'y og'zida doston bo'ladilar. Bu ham mayli. Gap so'zlar ham bir kun tinar, ammo bir parcha qog'ozni deb shamolga sovurilgan umrni, o'tgan o'sha 10-15 yilni kim va qanday qilib tiklab beradi? Zero bu olamda hujjatlarni soxtalashtiruvchi qalloblar bordir. Bugun ulardan birini ko'rdik. Ammo katta pul evaziga bo'lsa-da umrini, obro'ni, hurmat va izzatni qalbakilashtirib berishni uddalaydiganlar tug'ilmagan hali bu olamda.